Turkiyaning Istanbul shahridagi Yelkadosh jamiyatining asosiy maqsadi qiyin ahvolga tushib qolgan o'zbekistonliklarga yordam berish. Jamiyat faollari avvaliga ko'mak uchun Turkiyadagi jamg'armalarga murojaat qilishdi. Hozir xayriyalarni asosan homiylar yordamida amalga oshirishyapti. Jurnalist Sanjar Saidga ko'ra, koronavirus pandemiyasi davrida yordamga muhtojlar soni ortgan. Pandemiya tufayli joriy etilgan karantin cheklovlarining asosiy zarbalarini aynan mehnat muhojirlari qabul qilib oldi deydi u. Oqibatda muhojirlar kundalik daromadlardan mahrum bo'lgan. Bu karantin choralari 1 oy, 2 oy davom etganida balki o'zini eplab ketgan bo'lardi, ammo uzoq vaqt davom etgandan keyin butunlay pulsiz, butunlay chorasiz ahvolga tushib qoldi yurtdoshlarimiz, ayniqsa ayollar. Mana shu holatda Turkiyada mana shu holatga befarq bo'lmagan ko'ngillilar, bir guruh ko'ngillilar, blogerlar xususan nima qilamiz, qanday qilib yurtdoshlarimizga yordam bera olamiz degan bir savol o'rtaga tashlab, mana shu jamiyatni tashkil qilishga qaror qildik. Bu yerda biz birinchi navbatda ayollarga, ya'ni birinchi o'rinda shunda ham bolali ayollarga, undan keyin ayollarga, so'ngra oilalarga, talabalarga va undan keyin erkaklarga yordam ko'rsatishga qaror qildik va bu yerda asosiy yordamimiz oziq-ovqat yoki supermarket hadiya kartalarini tarqatishdan iborat bo'ldi. Bundan tashqari pul, moddiy yordamlar ham bo'ldi. Qolaversa, qiyin ahvolda qolib ketib, O'zbekistonga qaytishga majbur bo'lgan bir qancha yurtdoshlarimizga maxsus uyushtirilgan charter reyslarga biletlar, chiptalar olib berdik. O'zbekistonlik bloger mehnat faoliyatini Istanbulda olib borayotgan Behnazar Rahmatovning aytishicha, koronavirus pandemiyasi davrida Rossiyaga qatnovning cheklanishi oqibatida o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining Turkiyaga oqimi ortdi. Kelayotganlar orasida har xil odam bor, deydi u. Rossiyaga birinchidan chipta biletlari qimmat chipta narxi. O'zbekistondagilar endi avval avtobusda ketardi, poyezdda ketardi, yo'l mashinasida ketardi, samolyotda ketardi. Hozir faqat samolyot orqali haftasiga 2-3 reys bor xolos. Bu o'sha sababli ham Turkiyaga kelayotgan o'zbeklar oqimini ko'paytirdi, ayollarda oqimini, o'zbeklar erkaklarda oqimini ko'paytirdi. Bu yerda bitta o'zbekistonlik fuqarosi bitta qizil pasport bilan kelsa bo'ldi. Ya'ni uni hech kim savol javob qilmaydi, kiritganini ham nima uchun maqsadda kelyapsan demaydi. Hozir masalan Rossiyaga borayotgan esa savol javob qiladi. Qayerga boryapsan? Turkiyada nima muncha vaqt nima qilding? Rossiyaga kimning uyiga boryapsan? Yo, Ukrainaga ham xuddi shunday. Turkiyada unaqa emas. Qayerga boryapsan demaydi, kimning uyiga boryapsan demaydi, nima maqsadda kelyapsan demaydi. Ya'ni bu noqonuniy, boyagi qo'pol bo'lsa ham o'g'ri, firibgar har xil odam Turkiyaga kelyapti. Har xil odam. Buni orasida o'zbeklarda orasida masalan, o'zbeklarda hammasi yaxshi degan emas. O'zbekistonda ham kuniga jinoyatchilik bo'lyapti, kuniga firibgarlik bo'lyapti, kuniga pora olayotganlar bo'lyapti, yo kuniga bankda aldayotgan, yo bir-birini aldayotgan o'zbekistonliklar bor. Ana o'sha o'zbekistonlar bu yoqqa kelib, o'sha yerda nima qilgan bo'lsa, shu yerda ham qilyapti. Buni tartibga olish iloji yo'q. Sanjar Said O'zbekistondan birinchi marta kelayotgan mehnat muhojirlarining asosiy qismi turk tilini ham, mahalliy qonunlar va o'z huquqlarini ham bilmasliklarini, kuch va'dalarga ishonganlar esa qiyin ahvolga tushib qolayotganini aytadi. O'zbekistondan turib qayerga boryapti, kimni oldiga boryapti, nima ish qiladi, o'sha davlat tilini bilamanmi, qonun qoidasini bilamanmi degan savollarga javob yo'q. Bo'lsa ham chala yoki noto'g'ri javoblar bor. Ana shunaqa holatda aldanib kelyapti-da, bu yerda muammoga kiryapti keyin. Bu mayli u qutqarib qolgan holatlar bor. O'lim holatlari ham bo'lgan bunaqa. Masalan, bu yoqqa kelib vafot etgan yurtdoshlarimiz ham bo'ldi. Ya'ni keladi, masalan, huquqlarini bilmaydi, majburiyatlarini bilmaydi. Kelgandan keyin bu yerda qonun qoida asosida yashashi va mehnat qilishi kerak. Mana shunday bir yelkadoshga o'xshagan jamiyatni borligini O'zbekistonda turib, hali bu yoqqa kelmasdan avval bilish kerak ular. Mabodo Turkiyaga borgan paytda qiyin vaziyatga tushib qolsam, ularda telefon raqami, mana bu aloqa, nima deydi, yo'llari, usullari, mana shu masalan Telegram orqali murojaat qilishim mumkin, Facebook orqali murojaat qilishim mumkin degan bir fikr, tushuncha, bilim bo'lsa va o'shalarga biz qaniydi imkoniyatimiz kengroq bo'lsa-da ko'proq yordam bera olsak. Masalan, pulsiz qolgan bo'lsa, vaqtinchalik qarzga bo'lsa ham yoki bir boshpanasi qolgan bo'lsa, ovqatsiz, qorni och qolgan bo'lsa, ularga qornini to'ydirsak, boshpana bersak, biroz bir-ikki so'm pul bersak qo'liga, hech bo'lmaganda ishonch bersak, dalda bersak, umid bersak,